biz o'g'il qizlar ota-onamiz olamdan o'tsa go'rga qo'yguncha yig'lar ekanmiz. Lekin farzandi o'lsa ota-ona o'zi go'rga kirguncha yig'lar ekan. Bir og'aynimiz aytib berganida bayram bahor bayrami bolalarim qo'ymadi sovg'a olamiz deb gul bozoriga bordim onamga ayolimga qizlarimga gul buyurtiraman deb gul bozoriga borsam bir keksaroq nuroniy otaxon gul sotadigan yigitga yalinib turibdi jon bolam bir dona bo'lsa ham gul ber ayolim shifoxonada yotibdi bugun tug'ilgan kuni man har doim uni oldiga gul ko'tarib boraman hech gulsiz qo'ymaganman bugun tug'ilgan kuni dori darmon olgan edim pulim qolmabdi bolam bir dona gul ber gul sotuvchi yigitam otajon xafa bo'lmang xo'jayin so'kadi nasiyaga gul bermagin degan ularni suhbatiga aralashdim uka bitta dona chiroyli gulladan guldasta qilib ber chiroyli guldasta olib ber otaxonga ber otaxonga otaxon oling onaxonni tabriklang bizni nomimizdan ham kelamizni nomimizdan sovg'a rahmat bolam dedi mendan qaytmasa xudodan qaytsin kampirimni tug'ilgan kuni balkim bu uni hayotidagi oxirgi tug'ilgan kundir hech gulsiz qo'ymagan edim rahmat sizga mendan qaytmasa xudodan qaytsin xursand bo'lib shoshilib bozordan chiqib ketdi o'zimcha yaxshi ish qildim bir otaxonni xursand qildim u borib onaxonni xursand qiladi ko'ngli nozik bo'ladida ayollarni necha yoshga kirishdan qat'iy nazar 100 yoshga kirsa ham ayol ayol qanday yaxshi qildim deb shu xayollar bilan yurib kechqurun buyurtirgan guldastalarni olaman onamga ayolimga qizlarimga gul sovg'a qilaman deb gul bozoriga kirsam gul bozorini devorlariga suyanib haligi keksa odam man bergan gulni bag'riga bosib ko'zidan duv duv yosh oqyapti ko'zini yoshlari yuzini yuvib ketyapti otaxon nima bo'ldi desam turib yonimga keldim bolam ulgura olmadim borgunimcha olamdan o'tib qolibdi sizga rahmat deb qo'lidagi gullarni menga berib egilib ezilib chiqib ketdi gul bozoridan o'zimdan xafa bo'lib ketdim shu bayramlarni kim o'ylab topgan ekan ayollar uyda tinchgina o'tirsa bo'lmasmikin sog' salomat o'tirganiga xudoga shukur qilmaydimi degan fikrlar xayolimda edi keyin aytdim o'zimcha ona onaga gul emas onaga bog' rog'larni hadya qilsa arziydigan zotku ona ayol sog' bo'lsang ham kasal bo'lsang ham yaxshimi yomonmisan hech kim yomon ko'rmasa ham sandan voz kechmaydigan ona bilan ayolku qizlarchi qizlar qizlar birovni xasmi 3-4 kunda bir pasda voyaga yetadiyu kimdir oladi ketadi hatto erkalatishga o'ynatib yayratib kelishga ham ulgurolmay qolgan erkaklar qancha tirikliklarida ko'ngillarini olib gul sovg'a qilmasang hadya bermasang keyin pushaymon bo'lmaysan tirikligida shu gullarni qo'liga bermasang keyin nima qabriga qo'yasan o'sha gulni keyin nima foydasi bor tirikligida qilmasang shod o'tgandan keyin ko'tar faryod ko'tarma faryod tirikligida kim aziz insoniga yaxshilik qilmagan bo'lsa bu keyinchalik armonga aylanar ekan armon esa odam olamdan o'tib ketguncha birga hamroh bo'lib yuraverar ekan yurakni ezar ekan borib borib bu xotiraga aylanar ekan xotira esa insonni hech qachon tark etmaydi